31 million so'm savdo bo'lyapti. Unichi? Qorasi 31 million bo'lyapti. Qorasi bas. 4 yosh. Akalar. Tishini ko'rmadingiz? Mashinasi 31 million savdo. 31 million so'm mana shu savdo bo'lyapti. Telefon nomer bering. 95'li 95lik 850 08 85 850 08 85 85. Aloqaga chiqaverasizlar. Qorasi 1,5. Bunisi kimdan aka? Ya, assalomu alaykum. Ikkovi ham katta. O'tgan yangilaringiz bilan charchamasdan. Rahmat, Xudoga shukr. Dugaga baylamaymiz. Quruqroq, tinchroq. Necha pul deyapsiz buni? Işte oldu. 40 million so'm kami bor. Tish buzga 2 kuraymi yo 4 kuraymi? Rozi nima degan? Ha, narx aytganim yo'q moliga. Uncha deb endi mana keldi. Ha. Kurak. Hozir olib keldingizmi? Molni olib kelib berganman, maydalar bor, maydalab berib ketgandim. Endi keldim. Aytib boring endi birinchi bizga narxni. 40 millioncha kami bor. 40 million kami bor ekan. Obunachilar. Kecha Akbar akam tepasida edi. Men bu payt ochiq o'yin qilaman. 5 kun oldin qilgan bo'lsam, o'sha payt sotgan bo'lsam. Bo'ldi, ketamiz. Taroziga necha puldan berasiz? Oling, o'qsilga ketgan moli basi. A, kami bor ham Ona to'g'rinchi. yemasa qaytarib olaman, ana aytaman. Ha, yemasa ichmasa Yemasa qaytarib olaman. Yashurga javob qilmaysiz, yeb ichishga garantiya qilasiz. Ha. Yeb ichishga garantiya qilaverasiz. Tashaganini yeb bermasa qaytarib olaman. Pulidan ozmoz qolaveradi. Gap so'z. Gap so'z yo'q. Ana, obunachilar, telefon nomer bering. 91lik 91 24 20. 91 284 24 20. Aloqaga chiqaverasizlar obunachilar. Degan o'zi. Ash savdo bo'lyapti obunachilar. Beraman berishga yo'q. Aytaman tushunmayapti. 32 million. 32 million so'm. 35, 36 sam shu berdim. 34 dedim. Necha pul qildingiz siz? 34 ham dedim mana. 31 million 500 ming so'm. Hoca aka 32 beraman, nechi beraman? Dedi. Ha, degan bir o'rni dedi. Qo'shib beradi. Men bering, menga bering. Akbar aka. Hasan boring olyapti. Yeb bersam Hamma yo'q. Hamma yo'q gapiryapti. Yaxshi o'lib, qolib ketdi. Bunisi nechi pul bunisi? Ular sotilib ketdi. Nasib Hozir jupa 58 million bo'ldimi bu ikkosi? 58 mingdan berdi. Ha, taroziga 58 ming so'mdan berildi. Taroziga 58 dan berildi. Ha, taroziga 58 ming so'mdan berildi. Bo'ldi. Ha, bo'ldi. Ko'zi ko'r ekan. Ko'zi ko'r. Na qiliq qilma, qiliq qilma. 31 yarim. Sen nima qo'rqayan so'rasan? 31 yarim so'rab, Asqarga 32 bering dedi. Sazo qilyapti. 32 ku, men aytyapman bor gapni. Biroq, 32 unda nimasi uzaqa? Qo'shib beradi. Siltorma. Bir so'm pul bo'lsa, Ketadi qo'yadi. Nima aka? Ya bunga bas, chiqarishga. Bor qo'sh. Qo'shasan. Raqami. Qo'shasan. Qo'shib ber. Akbar bering. Necha qo'shib beradi? Ha, ber. Qo'shdim, qo'shdim, bering. Tushundim. Soat Qo'shib ham berasan. yo'q. 32 million bo'ldi baraka. Yo'q. Aka, qil. Qo'shib berasan, beraman. Yo'q, oldi. Yo'q. Boshig'iga solmaydi 32. Sig'adi, sig'adigan narsa. Kilosi to'g'ri kelmaydi. Nimasi? Kilosi to'g'ri kelmaydi. Ot So'rayapti ekan. Necha bo'ladi? Necha bilan totdi? 55 ta. Ha? Millionga bermayapti obunachilar. 55 ni bezor olib kelib beraman baka. Bor endi boqib olib chiqib nima qilyapsiz-da? To'g'ri kelmayapti bular. Ziyon qilyapti Ha, hozir. to'g'ri kelmaydi. Ziyonni endi ko'ryapsiz. Bir odam u yerda turibdi mana shu mol deyapman. Foydasini endi ko'ryapsan. Ya foyda ziyonda emas. Endi qo'shib beraman. Ber, baraka Yo'q. Mana olaman sen 34 millionga ol. Ha, 2 million so'raman sendan. 2 million so'rayapsan hozir. Ko'p so'rayapsan. Belim ortiq dedi. Sir to'g'ri. 2 million bo'ldi. Bor. Ha, molni mol olaman deb zo'rimni ko'rsatdim. Odam basmi? Odam basmi? Qilibsizlarmi? E, ber aka. Qo'shib berasan. Yo'q, baraka. Qo'shib berasan, beraman. Qo'shmayman. Hozir o'lib. Mardlik qilib, dunyo haqini ketsa ham. Qaniydi shuni beraman. Hoji. Rasvot qilgan ekanlar, irimiga qo'shing siz ham, siz ham irimiga qo'shing-da endi. Begonlar, beraverasiz. Ziyoniga bo'lsa ham. Beraveramiz u. Endi Beraverasiz. Mana bering endi. Buni sirtaganing bilan qo'shing ber. To'g'ri gap, to'g'ri. Bermasa ham bo'lmaydi. Yo'q. Men Berasan berasan, men ham yo'lda aytyapman. Qilyapti, birov boqib chiqyapti. Obunachilar keyingi mollar ko'raylik. Nechi pulga chiqdi? 32 million so'mga berilmayapti. Berilmayapti. O'sha pishib Qo'shsam qoldi. beraman deyapti. Umidli dunyo zamonaviy video ikkita kanal Boshliq. qo'yyapmiz. Nechi pul ekan bu aka? 40 million deyapmiz. 40 million so'm kami bor. Endi o'tib beramiz. Bozor nechi pul qildi? Bozor 36 qilyapti. 36 million so'm. Ikki kuraymi? Endi buzdi. Telefon nomer bering. 90lik 90lik 581 581 14 16. 14 16. Yeb ichishga garantiya qilaverasiz. Yashur bir Umidli narsasi dunyo bilan emlanganmi, zamonaviy. emlanmaganmi? Umidli dunyo YouTube'da yozsangiz. Mol bozorda endi bir hozir yashurga garantiya. Yo'q, birov garantiya bermaydi. Emlangan bo'lsa, Emlangan, emlangan. ha, nima bo'ldi? Uyda boqilayotgan. Boqilayotgan mollar. Aka bozoringizni bersin, sotib oling. Ha. Kimdan ekan bu? Assalomu alaykum. Jimsiz? Aka assalomu alaykum. Jimsiz? Charchamasdan. Rahmat, ha, mikrofon. Necha pul bo'ldi bu chupi? Jupi bas, ana 31 million. Buni qorasi. Qorasi 31 million. Bunisi-chi? Ha, 31 million so'm savdo ko'ryapti. Narigisini necha pul deyapti? Narxi necha pulini? Biz ham xaridormiz. Ha, ha, ha. Sotuvchilar boshqa. Sotuvchi kim sotuvchilarimiz? Hozir so'ramasi sherik. Ha, barmilar? Ha. Shuncha narsa qolmaydi. Sinibda. Bunga somon, quruq somon bilan kunjara, ko'k sho'rva qilib boqqan ekanlar. Silos orasidan. Ketdingmi? Hozir. Gaplaringni bo'ldim. Mon narxini bir aytib keting. Biz eshitib qolaylik. Narigi sizdanmi? Kimdan u? Yo'q, moldan. Moldan, mandan. Sizdanmi deysan? Ya bu narxiga qiziqyapti turgandim. Narxini bilmayman. Ana shu oldi devorlar. Ha, ha, ha. Ha, bo'ldi, bozorlaringni bersin. Chiroyli. Narxi. Ma'lumot olma. Siz yaxshimi? Aka, jimsiz charchamasdan. Nechi pul ekan bu? 33 million so'm kam bor. Bir marta gapni orqa tomondan ham olib bering. Bozor nechi pul qildi aka buni? 30 million deyishyapti aka. 30 million so'm berilgani yo'q. Telefon nomer bering. 90lik 90lik 231 231 0229. 0229 bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Ha. Orqani ololmadi, uzr obunachilar. Mashina olavering, haligi sherigi bu ya. 26 million savdo ko'ryaptimi bu? Berilgan yo'q. 26 million savdo ko'ryapti. Yaxshi. Monisini ko'raylik. Umidli dunyo aka. Nech pulga sotildi bu? Nech puldan? 60 ming so'mdan taroziga. Sen tarozini bitta ko'rib berasiz endi. Bo'ldi, yuravering, biz haydashib ketamiz. Nurmat aka, taroziga yuraylik. Tarozini bir bilaylikchi. Kelaveringlar. Aka, hormay, kimsiz? To'xtagan yo'q. Shuni to'xtayapti, 17 ga to'xtayapti. 17 ga to'xtayapti. 517 kilo 60 ming so'mdan baraka bo'ldi mana shu. 60 ming so'mdan. 60 mingdan kilosiga sotildi. Nech pul bo'ladi, tog'a? Oldimi?